Assalomu alaykum, hurmatli SMS mijozlari. Mana ohangaronlik Sherali akamiz, xudo xohlasa, 4-level traktorlarini ohangaronlik Yoqub akamizga tavsiya qilib keldilar. Mana 100% to'lov evaziga xarid qildilar traktorni. Sherali aka, bu akamiz uchun mijoz emas, bizga jigardek bo'lib ketdilar. Aka, bu aynan nima uchun Lovol traktorlarini yaqinlaringizga tavsiya qilyapsiz? Bir ikki og'iz fikringizni bilib o'tsak. Rahmat. Lovol texnikalari, bu texnikalar hozir номер один texnika. Mana уже 3 yildan beri ishlatyapmiz. Mana bu to'rtinchisi. Xudo xohlasa, beshinchisini ham olib ketamiz. 254. Uchinchisi bu. Uchinchisi, xudo xohlasa, to'rtinchisiga ham harakat bor. Keyingi oy P41 olishmoqchi. Kamchilik taraflari yo'q, экономичный, sizni uyaltirib qo'ymaydi. 2 yil garantiyasi bor, hamma запчасть lari o'zimizda bor. Hurmatli mijozlarimiz, sizni kutib qolamiz. Quyidagi telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilsangiz, to'liq ma'lumot beramiz. Lizing, nasiya savdo, 100% to'lov, naqdga, albatta hammasiga kelishtirilgan chiroyli narxda qilib beramiz. Rahmat, Sherali aka. Yoqub aka, sizga ham teniga yaxshi kunlarda xizmat qilsin.